Barchaga salom. Sizlar bilan Tarjima kinolar sharh kanali. Bugungi dasturimizda La'natlangan rohiba filmini taqdim etamiz. Agar ushbu video 1000 like yig'sa, tez orada bundan ham yaxshi filmni chiqaramiz. Videoyimiz homiysi Mosbet bookmakerlik kompaniyasi. Hodisalar katta tanlovi va yuqori koeffitsentlar. Registratsiyadan o'tib, promokod yeriga kinolar so'zini yozing va birinchi depozit uchun 3 million so'mgacha bonus oling. Sof o'zbek tilida qo'llab-quvvatlash dasturi, tezkor to'lov va pulingizni yecha bo'lish sizga qulay bo'lgan o'zbek valyutasida va eng muhimi hech qanday komissiyalarsiz. Kommentariyalar qismidagi silk orqali o'ting, registratsiya qiling va o'z millionlaringizni yutib oling. Film 1952-yilda Ruminiya davlatida bo'lgan voqeani ko'rsatilishi bilan boshlanadi. Ikki rohibalar cherkovdagi sirli xonaga qarab yo'l olishadi. Ular cherkovni saqlab qolish umidida edilar. Rohibalardan biri sirli xonaning ichiga kirib ketadi. Ikkinchisi esa eshik yonida ibodat qilishni boshlaydi. Oradan biroz vaqt o'tib, rohiba qonga belangan holda chiqib keladi va yosh rohibaga kaltini qoldirib, yovuz kuchlar sani bo'yin sindirib olishiga yo'l qo'yib berma deb aytadi. Shunda uni ichkariga nimadir tortib ketadi. Viktoriya ismli rohiba kalitni olib yovuz kuchlardan o'zini ruhini saqlab qolish uchun ibodat qila boshlaydi. Shunga qaramay rohiba ko'rinishidagi maxluq u tomonga qarab harakatlanib kelardi. Shunda Viktoriya o'z joniga qasd qiladi. Rohibaning murdasini mahalliy odamlardan biri French ismli yigit ko'rib qoladi. Tasvirlar bizga Vatikan rohiblarini ko'rsatadi. Dini xodimlar bo'lgan voqeani bilish uchun Anthony Bjork ismli rohibotani va unga sherik qilib, Iron ismli rohibani jo'natishadi. Ular birgalikda Ruminiyaga yetib kelishadi va rohibani murdasini birinchi ko'rgan French ismli yigitdan yordam so'rashadi. French ularga yo'lboshchilik qilib, cherkovga olib keladi. French ularga o'z joniga qasd qilgan rohibani murdasini ko'rsatmoqchi bo'ladi. Ular xonaga kirganida, rohibani murdasi o'tirib olgan ko'rinishida edi. French ularga men rohibani yotqizib qo'ygandim deb aytadi. Shunda rohibota murdaning qo'lidan kalitni oladi va ular birgalikda rohibani dafn qilishadi. Shundan keyin French bilan birga yana o'sha cherkovga qaytib kelishadi. Ular rohiba o'zini osgan arqonni ko'rishadi. Yerga to'kilgan rohibani qonlari xuddi yangidek turgandi. Ular ichkariga kirishadi. Xona ichida rohiba ularga qarab o'tirgandi. Yuzini berkitib olgan rohiba sizga bu yerda nima kerak deb ularga savol beradi. Shunda rohibota ular nima uchun bu yerga kelganliklari haqida aytib beradi. Shunda rohiba bizni cherkovda tunda sukut saqlash kerak. Nima savolingiz bo'lsa erta tongda keling deb aytadi. Ular buni qabul qilib o'sha cherkovda qolishadi. French esa kelgan yo'lidan orqasiga qaytishni boshlaydi. O'rmon ichida u o'z joniga qasd qilgan rohibani sharpasini ko'radi. Shunda yuqoridan maxluq ko'rinishidagi rohiba Frenchiga tashlanadi. Yigit undan qochib ketishga muvaffaq bo'ladi. Tunda rohibota baland tovushdan uyg'onib ketadi va yuqoridan pastga qaraydi. Ko'chada yosh yigit unga qarab turardi. Rohibota darhol bolakayni orqasidan ta'qib qilib, mozor ichiga keladi. U bolaning yoniga kelganida, bolakayning og'zidan ilon ko'rinishidagi narsa chiqayotgandi. Bu holatni ko'rgan rohibota qo'rquvdan orqasidagi yangi qo'ylab qo'yilgan qabr ichiga yiqiladi. Shunda birdan tobutni usti berkilib qoladi. Bu vaqtda rohiba qiz uyqudan turib rohibotani qidirishni boshladi. Qiz xonalardan biriga kirganida bir guruh rohibalar ibodat qilib o'tirganini ko'radi va yonidagi ko'zguga qaraydi. Ko'zguda rohiba qizning orqasida boshqa rohiba bor edi. Qiz darhol orqasiga qaraydi. Shunda xonadagi barcha rohibalar yo'q bo'lib qolishadi. O'sha onda xonada g'alati narsalar sodir bo'la boshladi. Qiz qo'rquv sabab tashqariga chiqib, qabriston tomonga yuguradi va rohibota ko'milgan qabrni topib, uni qutqarib qoladi. Ertasi kuni ertalab ular yana cherkovga kelishadi. Cherkovni bu qismiga erkaklarni kirishi taqiqlanganligi sabab, rohibota qizga kalitni berib, qizni o'zini cherkovga kirgizib yuboradi. Qiz ichkariga kirganida, uni bir nechta rohibalar kutib olishadi. Rohibalar har kuni navbatma-navbat ibodat qilishardi. Rohibota kutubxonaga kirib, bolakayning og'zidan chiqqan nima ekanligini bilmoqchi bo'ladi. Bu Valak ismli iblis edi. Qiz bosh rohiba bilan suhbat qurib, ushbu cherkovni tarixini so'raydi.
Bu cherkovni gersik qurdirgandi va har xil iblisni chaqiradigan marosimlarni o'tkazgandi. Rivoyatlarga ko'ra, Valak iblisi gersikdan foydalanib, dozoq eshigini ochmoqchi bo'lgandi. Buni eshitib qolgan cherkov askarlari bu marosimni darhol to'xtatib, gersikni qatl etishadi va dozoq eshigini muqaddas suv bilan berkitishadi. O'sha kundan boshlab har kuni rohibalar navbatma-navbat ushbu eshikni ochilib ketmasligi uchun ibodat qilishardi. Faqat yillar o'tib, urush natijasida dozoq eshigi dars ketib qoladi. Shu sabab Valak tashqariga chiqishga urinayotgan bo'lsa kerak deb aytadi. Va yana iblis rohiba ko'rinishida yurganini va uni har kuni rohibalar ko'rayotganligini qo'shimcha qiladi va qizni xonasiga kuzatib qo'yadi. Rohibata rohibaning yoniga kelib, savol berishni boshlaydi. Shunda u rohiba ayrin boshqa qaytmasligini gapiradi. Bundan jahli chiqqan rohibata aslida kimsan deb o'tirgan rohibaga savol beradi. Aslida o'tirgan iblis ko'rinishidagi rohibaning murdasi edi. Bu vaqtda qiz dahshatli tush ko'rib uyg'onib ketadi. U turganida yonida rohiba Viktoriya o'z joniga qasd qiladi. Rohiba ayrin bu holatni o'z ko'zlari bilan ko'radi. Shunda iblis qizni ta'qib qilishni boshladi. Qiz qochib ibodatxonaga keladi va o'lib yotgan rohibaning murdasini ko'radi. Shunda birdan ibodatxonaga bir guruh rohibalar kirib kelishadi va ibodat qilishni boshlashadi. Bu vaqtda rohibota iblisning orqasidan yurib o'z savollariga javob olishni xohlardi. Shunda birdan iblis unga hujum qila boshladi. Rohibotaning baxtiga Frenchi kelib qoladi va uni qutqaradi. Ibodatxonada birdan barcha rohibalar har xil tarafga otilib ketishadi. Markazda faqat ayrin qoladi. Uning yelkasida esa pentagramma belgisi bor edi. O'sha onda ibodatxonaga rohibota bilan Frenchi kirib keladi. Qiz ularga rohibalarni ko'rsatmoqchi bo'ladi, lekin xonada hech kim yo'q edi. Ayrin murdani ochib ko'radi. U xuddi ancha yillar oldin halok bo'lgan holatda edi. Shunda ular bu cherkovdagi oxirgi halok bo'lgan va ruhini iblisga bermagan rohiba bu Viktoriya ekanligini tushunadilar. Qolganlar esa iblisning qurboniga aylangan edi. Agar iblis rohiba Viktoriyani ham halok qilganida, u tashqi olamga chiqib keta olardi. Iblisning chiqmasligi uchun Viktoriya o'z joniga qasd qilgan edi. Endi iblis Ayrinni halok qilib tashqariga chiqishni reja qilgandi. Shunda yerdagi murda jonlanib, rohibotaga hujum qiladi. Ular birgalikda rohibani yerga yotqizib, ichidagi iblisni chiqarib yuborishadi. Shunda Ayrin darhol dozaq eshigini berkitish kerakligi haqida aytadi. Ular birgalikda kerakli joyga yetib kelishadi. Ayrin kalit bilan muqaddas suv saqlanadigan xonani ochadi. Ular dozoq eshigi bor xona yoniga yetib kelishganida, rohiba ko'rinishidagi iblis qizni o'g'irlab ketadi. Qiz o'ziga kelganida, pentagramma shaklini o'rtasida edi. Frenchi qizni topadi, lekin Ayrin Valak iblisini mahbusiga aylangandi. Qiz iblis ko'rinishida Frenchiga hujum qiladi. Shunda Frenchi muqaddas suv bilan iblisning yuziga teginadi. Iblis darhol Ayrinni tanasidan chiqib ketadi va Frenchiga hujum qiladi. Qiz iblisga tashlanadi, lekin u bir harakati bilan qizni suvli xonaga uchirib yuboradi. Iblis qizni yoniga kelib, o'ldirish uchun suvga cho'ktiradi va yuqoriga ko'tarib muqaddas suv bor idishga qaraydi. Idish sinib ketgandi. Buni ko'rgan iblisning yuziga tabassum yuguradi. Shunda qiz og'ziga berkitib olgan muqaddas suvni iblisning yuziga tuflab tashlaydi. Shu sabab dozoqning eshigi yopilib, Valak iblisi o'z joyiga qaytib ketadi. Frenchi qizni suv ichidan qutqarib oladi. Ular birgalikda cherkovni tark etishadi. Birdan Frenchining bo'yni qichiy boshlaydi. Uni bo'ynida teskari ko'rinishidagi krestik belgisi bor edi. Bu belgini Valak iblisi Frenchining og'ziga tiqib qo'ygandi. Va shu nuqtada filmning birinchi qismi o'z nihoyasiga yetadi. Agar filmning ikkinchi qismini ko'rishni xohlasangiz, albatta o'z izohingizda ha xohlaymiz degan kommentariyani yozib qoldiring.